birinchi boshlanadi. Homiladorlik vaqtida aynan mana shu homila holatda onadagi informatsiyani o'zlashtirar ekan. Ya'ni bizda aytadi-yu, nima so'rasa, "O ber", ha? Nima yeyman desa, "Ber". Haligi nima deydi? Ko'ngli yarimta bo'lib qolmasin. Aytgan xullas mana shu hammasi shunga olib boradi. Ya'ni qanchalik mana shu homilador vaqtida yaxshi holatda yursa, streslarga berilmasa va shundan keyin mana tug'ilganidan keyin bola yana 1 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan vaqt oralig'ida uni uje onyosidagi programmalari shakllanib bo'ladi. Xo'p, atrofdagilarni biz haqimizdagi fikrlari orqali, ya'ni mana shuni davomi. Bu alohida mavzu emas. Mana shu 1 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan vaqt oralig'ida, e'tibor beringlar, 1 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan vaqt oralig'ida atrofdagilarni biz haqimizdagi fikrlari natijasida mana bular biz haqimizda qanaqa fikr bildirsa, yaxshi bola desa yoki yomon qizsan, urush qoqsan, eplolmaysan, dultasan va hokazo deb pastga uradigan bo'lsa, ya'ni mana shu bola haqida qanday fikr bildirishdan qat'iy nazar, mana shu fikrlarning hammasi mana bolani ong ostiga joylashadi haqiqat bo'libda. To'ppa to'g'ri shunaqa. Da men shunaqa yomonman. Va hokazo bo'lib joylashadi va ong osti o'zi mana programmalashadi. Yomon ham qiyin gaplar haqida aytolmayapmanmish qilib. Ha, xudoga shukr, yaxshi. Va mana shu programma qanday bo'ladigan bo'lsa, bizi hayot xuddi o'sha programma asosida davom etishini boshlaydi. O'shaning uchun har bittilarning ota-onalar har xil yashash muhitlar har xil bo'lganligi uchun ham har bittilar bitta qilgan ishingizlarga har xil reaksiya olgansizlar. O'shaning uchun ham har bir insonning hayoti o'zgacha. Masalan, agar bola ayib ish qiladigan bo'lsa, ketdi mana ota aytishi mumkin. Sen yaxshi bola emassan. Aka aytadi, sen xuniksan deydi. Ona aytadi, endi seni qizim qilmayman. Ha? Men falonchini qizim qilib olaman, falonchi dugonani qizim qilib olaman. Ya bu narsacha oddiy gapda, bu o'ylaydiki ota-ona, men bolamni o'ynatyapman shunaqa qilib. Yo'q, unaqa emas. Yoki bo'lmasam qarindoshlar aytadi, bizni uyaltirding deydi, misol uchun. Yoki bo'lmasam yoqimsiz qanaqadir bir gaplar aytadi. Har holda kamdan kam ota-ona farzandi ayib ish qiladigan bo'lsa, va qizim unaqa qilmagin endi, bu noto'g'ri demaydi-da, deb turib boshlab ketadi. Nimaga? Chunki uji ona ham uji to'lib bo'lgan. Bu yoqdan nastrena yo'q, bu yoqda uji er bilan urushgan va hokazo. Va xo'p, yana aytishi mumkin qasdir bir qarindoshingiz, masalan, tog'a, sen bunga arzimaysan va hokazo. E'tibor beringlar. Mana shu kartinka, mana shu aytilgan fikrlarni hammasi bizni ong ostimizga joylashib ketadi. Mana. Va shu bilan birgalikda, demak, men yaxshi odam emasman. Ularni men haqimdagi gaplari to'g'ri degan endi o'zi ham ishonishni boshlaydi-da shunga. O'zi ham ishonishni boshlaydi. Nimaga deganda, nimaga ishonishni boshlaydi? Sababi bu odamlar, masalan, aynasi ota-onasi bu uchun ideal odam. Endi ideal odam bu qizga nisbatan munosabat bildiryapti. Mana tasavvur qilinglar, masalan, aytaylik sizlar ustozingizlarni bir idealni deb bilsanglar, ustozingizlar siz haqida, "Yo, sen bu ketishingni mana bo'lasan, tezda o'zingni to'g'rila" deydigan bo'lsa, ishonasizlarmi? Nimaga? Chunki ustozingizlar sizlarni bilgan odam fikr bildiryapti, misol uchun. Ya'ni yosh bola uchun ota-onasi ham xuddi shu. Bularning hammasi haqiqat deb bilinadi va o'sha haqiqatlar asosida, ya'ni o'sha aytilgan gaplar asosida, xo'p, bizni hayot yo'limiz davom etadi. Demak, bundan kelib chiqdiki, agar yoshlikda qiz bola qancha yaxshi emas gaplarni eshitgan bo'lsa, xo'rlangan bo'lsa, so'kishlarni eshitgan bo'lsa, bu o'sha xuddi o'sha ssenariylar asosida hayot davom etaveradi. O'shaning uchun blok, ya'ni ong ostidagi blok doimiy tarzda 1 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan vaqt oralig'ida topiladi.